Kezib qancha millat elatni, ko'rib qaytdim turli odatni. Topolmadim jonga rohatni, ona yurtning bo'yi boshqacha, o'zbegimning to'yi boshqacha. Marhamat, keling. Qiyosi yo'q uning mehri bir daryo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Boshqa millatlarni bilmadim, ammo dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. O'nta bo'lsa uning o'rni boshqachun. O'g'lim otashimdan yaralgan uchqun, qizim parilardan chehrasi gulgun. Dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Bir qo'lda belanchak, bir qo'lda Qur'on, bir yelkada ketmon, birida iymon. Barchaga barobar mehmondo'st o'zbek. Dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Marhamat. Hamro bobo. To'y bo'lmagan kuni yo'q. Olamga tinchlik tilab o'tkazmagan to'y yo'q. To'ylar qilsa qancha ko'p, mehmon kelsa ko'ngli to'q. Elim bugun xalq bo'lib birlashganiga qulluq. Yurtimda shu davronlar yarashganiga qulluq. Kim tinglabdi o'zga yurt yor-yor o'lanlarini. Baxtliligin anglaysin tinglab kalomlarini. Hamda ko'rib bu yurtning go'zal ayyomlarini. Ahli odam havasda qarashganiga qulluq. Yurtimda shu davronlar yarashganiga qulluq. Albatta, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsa, bugungidek to'ylar bo'ladi, yaxshi kunlar bo'ladi. Ilohim, yaxshi kunlarimizga, chiroyli to'ylarimizga ko'z tegmasin. Albatta, aziz do'stlar, hurmatli muhtaram mehmonlar, bugun Madatovlar xonadonini mana shunday to'y bilan, fayzli ayyom bilan qutlash maqsadida tashrif buyurgan mehmonlarimiz.